Xullas, o'rtoqlar. Bu birinchi marta emas. Bunaqa holatlar ko'p bo'lgan. Endi prosta anu pichoq suyagiga taqalgandan keyin aynan shu mavzuni ochishga qaror qildim. U insonlar kimligini bilaman. Uyim oldiga kelib, amin qilib, bir balolarni o'qib domuz oldi diye daraxtı tegi nimadir sepib, padezge narsa sepkanigacha ko'rganman. Uni hammasini videoları bor, u insonni sizlar ham bilasizlar. Lekin uje prosta slishkim bo'lib ketyapti. Oshanga nima deysham bilmayman to'g'risi.